Respublikamiz bo'yicha harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish, qoida buzarliklarini aniqlash bo'yicha joriy yilning 15-17 iyun kunlari o'tkazilgan reydlar davomida 3530 ga yaqin qoida buzarlik aniqlandi. Bundan ko'zlangan maqsad yo'l transport hodisalarining sodir etilishini oldini olish, yo'llardagi ko'ngilsizliklarni bartaraf etishdan iborat bo'ldi. Yol patrol xizmati inspektorlari tungi reydlar davomida yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzayotgan haydovchilarga duch kelishadi. Olib borilgan galdagi reydda ham qonunlarga bepisand haydovchilar qo'lga tushdi. Hujjati bor? Yo'q, hujjati yo'q. Hujjati yo'qmi? Yo'q. Mashinaning hujjatlarichi. Siz ichgansiz. Bular kim? O'g'lim. İçmeyen mi oğlunuz? Yok. Pravaga okumayan mı? Yok. Ya oturup olasınız, avtoloyuz vaktinçeli, carimeydan turup duradı, carimeydan dolayısı alıp çıkıp gidersin, mamma cahı yok. Ne sebeple spiritli içimlik isim oldu, transfer olsası boş kardeş, kurma atı fayda uç? Yok, ayı bir bakal değil mi? Kaçı? Bir bakal. Cari yılının 15. iyunidan 17. iyun günüge kadar tüngü ve kündüzgü reytler amalga aşırılmaktı. Amalga aşırılayken reytler devamıdı, camı. 3530 ta qoidabuzarliklar aniqlangan bo'lib, bu qoidabuzarliklarning 1498 tasi qo'pol qoidabuzarliklar, 119 tasi transport vositasini mast holda boshqarish, 276 tasi haydovchilar tomonidan svetoforning taqiqlovchi chirog'iga amal qilmaslik, 26 tasi qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlanish va 390 tasi transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarish holatlari aniqlandi. Aslida qoidabuzarlar uchun kunning qaysi qismi ekani muhim emas. Biroq negadir aynan tunda tezlikni me'yoridan oshirish, tegishli hujjatlarsiz avtoulov boshqarish yoki shoh ko'chalarda poygalar uyushtirish holatlari ko'p uchraydi. Oqibati esa barchaga ma'lum. O'zingizku mayli, birgina xatoingiz sabab boshqalarning jabr ko'rishi achinarli holat albatta.